Shunaqangi shirin tug'ibsan bolamni. Kelin, qiynalmadingizmi? Og'riq bo'lmadimi? Ha, ozgina qiynaluvdim. Narkoz berishdi, oyijon. Nima? Narkoz oldingizmi? Hay, qaysi kalla bilan narkoz olasiz, a? Bitta kushansangiz paqin chiqib ketadi-ku. Endi bolaga ta'sir qiladi. Bola asabiy bo'lib qoladi. Yo, nimaga olasan narkoz? Kimdan so'rading? Hay sen do'mbog'im bolam. Yo'qol ketishga понятно. Kap katta ho'kizdek bola mani qilayotgan ishini qara. Yo'qol, boshqani uyiga bor. Odamlar chaqalog'ini Mercedes olib chiqyapti, mani Spark'ga ham olib chiqasizlarmi? Tug'ilishimdan stress, stress. Manga zarurmi shuncha g'am tashvish? Yig'ishtir mehmon pehmoningni. Keladi, yuzimni ushlaydi, keladi, yuzimni ushlaydi. Boshqa narsani ushlasin. Ana, ta'sirini ko'rdingmi? Bolaga ta'sir qiladi devdimmi? Ya o'chiring, ya nima bu? Alla, bolam. Ya alla, ya fonogrammami? Ya YouTube'da qo'yib yotibsiz. O'zingiz bilmaysizmi? Asabiylashma, bolam. Давай ayting o'zingiz. Alla ayta. Ya jim sovet, ya ovozda ahvolini qarang. Sal tuxum tuxum yutmaydimi ovozga? Qandadan? Dada, bu yoqqa o'zingiz ayting, ya, mana ahvolni qarang. Ya onasi desa холодильник пустой, qorin ochman, nima yeyman, dada? Nima yeyapsiz? Sifati pechenyasini yeyapman. Ana trendagi pechenemi? Ha, onam qo'lida eshitgandim. Zo'r ekan buni shirinliklar, ha? Ha, zo'r. Menga ham dada bitta bering. O'g'lim, senga bu mumkin emas-da. Mana, san sut ichgin, bolam. Yig'ishtiring ximikat sutni, o'zingiz ichasiz. Men onamning sutini ichaman. Ey, ola bitta sut bering, kayf qilib ichaylik. Давай, ye, qorin och deyapman man. Uxladimi? Ketdik. Ketinglar, ketinglar. Uxlatib ketinglar. Mana yerda onasini emasin, chillali bola bir o'zi qolyapti. Sizlar ketinglar. Chilla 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 chilla.